Канчага сатылды, ака, ушул? 117ге сатылды. 117ге. 25ге берип берет бирок. Bor, baraka degan. 20ga qo'ysamisiz? Bor. Oz-mozini qo'yib bering. Sizga. Bor. Var yok. Var. Ассалому алейкум, биздин Дос ТВ YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Туугандар, бүгүн 16 ноябрь болуп калды. Жакын оокаттагы жылкы базардабыз, туугандар. Кандай жылкылар келди, кандай аттар келди, сиздерге тартып көрсөтүп берели, туугандар. Сиздер биздин каналдан алыстабай көрүп туруңуздар, туугандар. Каналга катталбагандар катталып, лайктан колдоп бастыңыздар, туугандар. Кайсы баа болду? Мынабы? Канчага чыкты? 125. 125 миң. Канча деди өзү? Bejani uqmay qoldi. Aylanib ko'rsan. Жашы кандай мунун, жашы? 2 жаш. 2 жаш. А, Ber deyman. Yaxshi pul qildi, ber. Qayerga berish kerak ekan bular? O'rniga chaqsan yaxshiroq bo'ladi. Qo'l katta bekitib qo'lda. Ber 25. Bola, Qaysi qamish? Shulgu? Ha. Nega qora endi? 32 nimalarga qo'ydi. Bo'ldi. Ha. Bu narsa qanday? Bor. Ha. To'g'rimi? Bor. Bo'ldimi? Канча берди ошондо? 130 миң. Menchalik qilsa, 100 mingdan so'ragan yo'q. Qadringiz beradi. Бериң, таксыры. 5 million, 10 million. Bunun baасы канча экен, ака? Баасы? 170. Жашычы? 9 жаш. 9 жаш. Көкүрөк бар экен да бирок. 170 000 сом экен. Hozirgi bozorga 120 ming нормально bo'ldi. Болду го. 120 so'rab. 120 миң сурап атат. Жашы кандай экен? Жашын билбейм. 120 миң сом сурап атыптыр, туугандар. Ка, баасы канча дедиңиз, экен? 200. 200. Породасычы? Чистый Qarabay. Карабайыр. Гарантия ulog'i. Улогу дагы бар. Машалла. Былтыр bitta tay Каердин аты экен бул? Кулатов. Телефон номер калтырабызбы анда сурагандарга? А? Айтып коюңуз да. 73 менен. 73 менен. 75, 75 76, 76 61. 61 номерге байланышып көрөсүздөр, туугандар. Кеми болобу, ака? Келишебиз. Жакшы. Акча зарылдан алып келдик. Көк аттын баасы канча экен, ака? Билбейм дейт го, туугандар. Канча экен баасы, ака, бунун? Bizga bitta aylanadi. Жашы кандай ака бул? Ол 200 ekan bizniki. 135 миң сурап атыптыр, туугандар, ушул атты. Жашыны билбейм дейт, туугандар. Бойда 1.65 чыгат окшойт. Сурап турайын 135. Аны канча дейт экен? Да, сындуу нерсе экен да. Баасы канча экен, досум? 300 ming. 300. Жашычы? 5. 5 жаш. Порода Орловпу дейм да? Qarabay. Карабай. Машалла. Каердин аты бул? Өзүңүздүкүбү? Телефонду калтырабызбы сурагандар? Nomerni aytib qo'y. Калтырабызбы, аке? Болду. 73 менен. 55 16 93 номерге чалып көрөсүздөр, туугандар. Ат өзгөндүк экен. Жакшы. Канча экен баасы, аке бунун? 160 жаш. А, 170 миң экен, туугандар. 3 жаш экен. А, эгеси бияктабы? Жакшы. Ассалому алейкум. Мына жакта дагы жылкыларды көрөбүз, туугандар. Ука. Канча экен баасы? Канча деп атасыңар? 100 миң. Жашы кандай? 100 миң сом экен, туугандар. Охо. Өтө күчтүү нерселер жатыр. Qaysi kanal? Достуу деген канал. Мынанын канча экен, а мынанын баасы? Азыр сурап билем, туугандар. Өтө көп экен. Olib chiqsa olim eshikdan. Тополоң чыгат экен, туугандар. Охо. Olib chiqsa uni. Ha, qochmaysan. Otis emas, o'zingiz aytyapsiz. А, мен да канал, а, Достуу канал. Канча экен баасы, аке, шунун? Bizga qarashdi 600 ming. Сиздердикиби? 600 кеми бар экен, туугандар. Жашы кандай мунун? 6 yashar. 600 жашар. Каердин аты экен бул? Tagi Jalloat. Жалал Абадтыкы. Hozir Aravon. Телефонду эмне кылабыз, аке? Сурагандарга. Жок деп коебузбу? Aytamiz. Айтабыз, айтып койгула. 59 менен 15 87 88. 59 менен 15 87 88. 87 88 мынау э, мына, туугандар. 6 yashar uloq, bor jo'g'i bor. Улогу бар дейт, 6 жашар экен, туугандар. Машалла. Секин секин. 6 yashar bo'lsa, qayog'ini yuritasiz buni? Бул канча дейсиз, ака, бул атты? Аты 200. 200. Жашычы? Төрт асы 200 миң экен, туугандар. Мойну узун аттардан экен. Машалла. Көз тийбесин. Канча дейсиз, ака? Баасын айтың, баасын. 150 миң. 150 миң сом экен, туугандар. Mingdan odam kelsa, men qo'mush bilan olaman, men qo'shib beraman deydi. Berasiz. Demak, mana bitta gapiradi, holatini bersa holatini bermadi. Menga qara deyman, bitta qo'shaman ber. Shuni mehnat. 140 ming pul beradi. Endi bo'ldi. Onda mayda yo'q ekanda. Menda mayda yo'q. Bo'ldimi? Mana keyin. Xudo baraka. Endi biloqdan bor. 200 mingga bo'ladi. 100 mingga bo'ladi. Ber endi deyman. Ben 100 qanchaga? 100 100 Канча экен бул акай бул? 150. Жашычы? 4 жаш. Жаңы туугандар. 150 миң сом экен. Кара байыр бекен? Кара байыр. Жаман тополоң кылды ака бул, а? Минилеге окшойт, а? Жакшы нерсе экен да, туугандар. Тажаң ат экен да. Сурагандарга айтабыз беке номурду? 71 менен. 71 менен. 73 71 38. Каерде экен бул? Бул алынды. Так. Ноокатпы же каер? Ноокаттан Ноокат. Шаңколдон. Шампол. Жакшы мындан туугандар. Так. Охо, машалла. Канча дейт чун ака? Bilmem yani. 200 diyor. 200 diyor. А, 200 миң деп атабы, а? Баасы 200 миң экен туугандар. Жашы 2 жаш окшойт. 3 жаш. 3 жаш. Бабыл та мына жерде. Жакшы мына. Канча берип койдуңуз ака сыр боозу? 80 ming. 180 миң. А, 80 миң сом берип турган. Бул Россиядан келген беке? Ушул жердики. Породасы өзгөчө экен да. Канча экен мунун бээнин баасы? 250 ming. 250 миң сом экен. Бооз беке? Бооз экен туугандар. Тууайын деп калыптыр. Канча болду экен ушул? 100 миң сом. Бул байталбы? Байтал. Канча дейт? 100 миң сом экен. Элге. Булар, а? Аны айтып атпадым, кичине кылайын десе апетин өлтүрүп атасың. Бирок Я канча экен баасы аке? Баас. 150. Жашы 2 жашпы? Бул тайды канча деп атасың аке? 150. Бул Россиядан келдиби? Айтылыш баасы 150 миң сом экен. Минги боло элек болсо керек, э? Минги боло элек болсо керек. Жакшы. Тайларды канчадан деп атасың ака? 220данбы? Мен. Бунун породалары кандай болуп калды экен? Россия. Россия. Сурагандарга айтабызбы номерди? Номер неме койлук. Калтырбайбыз, э? Мына туугандар. Эмне болуп атат эми мына жерде? Кайсы баа болуп атат эке? Мынау экөөбү? Канча? 115 берди. 115. Бирок сындуу нерсе окшойт, а бирок? 115 Мына туугандар. Тактап алып тургучу. Сындуу нерсе экен. Yalnız kaçak? Aka ber, 115 normal. Ulan yetti aytgan. 115 миңге чыгып турду алар. Өзү канча деди эке? 150 экен айтылыш баасы. Ya şu az bol. 17ga berasizmi bu? Mana shu odamlar 20gacha. Yarim Men qarasangiz soting. Hatto bering. Men qarasangiz beri kichkinasi. Berasizmi? Bering. Bering. Ikimiz ikimiz. Bering. Hamma yoqda xayr. Tegi qadr qiling. Sotsa sotdi, yo'q sotmasa yo'l kerak qilib ketadi shunga. O'zicha qadr qiling aka. Doni hozir aytdi-yu. Yo'q, qolmadi. Aka, yalansa yalan qoladi. Bering. Aka bitta muomala qilsanaydi, qolganlar ko'r. 20 ga qo'sh qo'sh. Bor baraka degan. 20 ga qo'shsamisiz? Bor. Ya ozmozini qo'yib bering endi. Ya qancha oldi? Jiltay. Bo'ldi, ozmozi qoladi. 120 mingga chiqdi to'g'ri. Bitib qolgan ishni. Bering aka. 20 berdi bular aka, 25 berdi. Kim? 125ga bitavi deydi to'g'rilar. Bitmaydi deydi esi. Mana. Savdo Bu tabrosi bor aka? 57 degan. Qayerlik ekan shunda? Qorabayir. Qorabayir. Qirg'iz yilqisi to'g'rilar. 1,5 yosh o'xshaydi, a? 2 yosh. Экиге чыкмак экен эми, туугандар. Баасы канча экен, баасы? 100 000. Сурагандарга айтабыз бекен номурду? 78 менен 75 96 86 номерге байланышып көрөсүздөр, туугандар. Канчага чыкты экен ушул? 152ге чыктыбы, э? Бирөө 1000 сом, 2000 сомдон кошкону жок, дейм, кадырыңды бил экен. Qaysi universal bozorim? Достук каналы. Бересиңби 155 миң, 5000 кошуп койгун. Бересиңби? Мен эмне адаммын? Ага сүйлөп эле, муну мен үч коюм эми. Берей. Sotaymi? Ya hazırlaşma. Бересиңби? Uloqqa chapqan atgan bu qo'lda ekansan. Ne'matullo aka, сатылып кетеби же айтабызбы номурду? Сатылып кетет, э? Мына, туугандар. Айтылыш баасы 220 миң сом экен. Неге? 150ге берилбеди, туугандар. Канчага сурап атат экен? 70ге 1000 сом сурап. 70 миңге 1000 сом сурап атты, туугандар. 3 жаш окшойт экен. Үчтө. 70ga ol desangiz oydi. 70ga bermayman, 70ga. Bermaydi, aziz, siz o'tib desam o kerak. O'ziga olib qo'y. Ya taylar канчадан экен? 100dan. 100дөн. Жашы канча? 2 жашар мынанысы. Bir эми 1 жашар болуп ортодо. 1 жашар. Бул 2 жашпы? 100 миң сомдон экен, туугандар. Bak bol beradi. Jetili. Beradi. Ve bersang ham qo'y. Aka, men sizga yaxshi aytib qo'ydim. Ya qo'ysang ham beraversang jetiladi. Sana o'xshab turadi targ'or. Shunday bo'lganda sanga ko'nglim. 1000 so'm 200 sizga qo'yib beraman. Shu bo'lib tursa olaman. 1000 so'm 200 so'm sizga aka hurmat bilan qo'yib beraman. Sizga. Bor. Кайсынысы кетти ошондо? 23 болду. 23 болду, 23. Экөө кетти ошондо. А, мына экөө кетти, туугандар. Bir yil bahordan beri minilgan yo'q. Ушул, туугандар, 100 миң сомго бааланып атат. Aka, padangizni. Bersangiz oldim, aka. Rostmi? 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 Aka, nerede padangiz? Mayli, aka. Yo'q. Nima yo'q, aka? Mayli. Padangiz. Rostmi? Bor sotdim deb qo'ying, bo'ldi. Aka, qaranglar bor. Bir so'm ko'p ko'raman. Bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa yo'q. Yo'q, yurating chetingizdan ketaveradi. Yunib ham ketaveradi. Qo'lim 6 yashar boladay. Peshanama ko'rdim. Peshanama ko'rdim. Ne dedingiz? Rostmi? Jengan borga tushib qolib Bor baraka qilib Yo, eshak qancha oldu, eshak? Qancha? Ha, 3000 dollar var. Maşallah. Erkek mi bu? Erkek. To'qim mol. 3000 dollarga sotildi, tuganlar. Ana. Мына, туғандар. Сиз алдыңызбы, ака? 3000 долларга сатылды, туғандар.